1 fevraldan qog'ozli oylik yo'l chiptalari sotilmaydi. Uning o'rniga avtomatlashtirilgan transport kartalari ishlatiladi. Unda belgilangan kunlik tariflar aktivlashtiriladi. Talaba, o'quvchi, nafaqa hamda aholi uchun olinadigan oylik yo'l chiptalari endi har oyda emas, 3 yilda bir marta almashtiriladi. Doimiy oylik yo'l chiptalari ishlatadigan aksariyat talaba yoki o'quvchilarda proyeznoylarning rang-barang kolleksiyasi bo'lsa ham ajab emas. Biroq endilikda olinadigan elektron kartalarni 3 yilgacha ishlatish mumkin. Uni birinchi bor xarid qilayotgan yo'l uchlarning transport kartalarida 30 kunlik tarif avtomatik yoqiladi. Nima? Tarif bu qanday bo'ladi? Transport kartaga o'tilsa, bepul taqdim etiladi. Faqat o'sha tarif uchun to'lasa bo'ldi. Shunda masalan kunlik tariflar bor, 5 kunlik, 10 kunlik, 15 kunlik. Masalan, hozir ham ko'pda 15 ming ishlatadigan oylik yo'l chiptasini bir oylikka to'lab olardi-da, qog'ozlini. Hozir endi 15 kunlik tarif bo'lgani uchun 15 kunlikka to'laydi yoki 10 kunlikka to'laydi. O'sha karta shunda bepul taqdim etiladi. Shu xohlagancha foydalanib yuradi. Qolaversa, agarda siz elektron oylik yo'l chiptani olib, misol uchun uni 15 kunlik tarifga ulagani bo'lsangiz, o'sha kuni ishlatmasangiz, bu sizning tarifingiz doirasida bir kun yo'qoldi degani emas. Tarif limiti yana bir kunga suriladi. Ya'ni qachonki uni konduktorga yoki validatorga birinchi bor bersangiz, o'shanda hisobga olish boshlanadi. Shu o'rinda yana bir savol tug'iladi. Ularni qayerdan olish mumkin? O'zim bilan nima olishim kerak? Siz ushbu kartalarni Toshkent shahridagi 70 ta oylik yo'l chiptalari va transport kartalari sotish shoxobchasidan olishingiz mumkin. Agarda sizga talabalik oylik yo'l chiptasi kerak bo'lsa, pasport nusxasi va talabalik guvohnomasi kerak bo'ladi. Nafaqadagi inson bo'lsangiz, pasport nusxasi kerak. Qolaversa, nafaqaga chiqqanlik haqidagi guvohnomani olishni ham unutmang. Agarda siz o'quvchi bo'lsangiz, ota-onangiz bilan birga borishingizga to'g'ri keladi. Bilamiz, siz oylik yo'l chiptasini ko'rsatgan konduktorga doim ham yoqavermaysiz. Shunday ekan, ehtiyot bo'ling, eshiklar yopiladi. Keyingi bekat oylik yo'l chiptalari sotish shoxobchasi.